Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Direktim portlab ketadi yaqinda. To'g'risi juda ko'p ismlar, juda ko'p pozitsiyalar menga ozdagan videolarni jo'natayapsizlar. To'g'risi sizlarning munosabatingizni o'qib xursand bo'ldim. Sababi mehringlar shunchalik ekan, muhabbatingiz shunchalik ekan, meni tarafimga olib anaqa poddержка qilyapsizlar. Men shu sizlarning poddержкаingizni, mehringizni, muhabbatingizni oqibatida shunaqa dadil turibman yoningizda. To'g'risi o'sha kommentariyalardagi savol menga ham qiziq. Maftuna qani, maftuna qayerda degan savol. Men ham kecha bildim. O'sha sizlar menga videoni jo'natdinglar, o'sha yerda ko'rdim. Shok holatida men to'g'risi kutilmagan burilish bo'ldi menga. To'g'ri, hamma joyda ham konflikt bo'ladi. Ish bor joyda, ijod bor joyda konflikt bo'ladi. Endi ijod mavzusida bo'ladi. Ya'ni yoki ularni menga to'g'ri kelmagan vaqtlari, meni ularga to'g'ri kelmagan vaqtimiz bo'ladi. Shu borada konfliktli bo'lishi mumkin. Lekin bu degani katta sabab deb o'ylamayman. Biz chiroyli ijod qildik Ozdaka bilan. Avvalo Ozdakaga men o'zimni rahmatim aytmoqchiman. Chin dildan rahmat aytaman. Oz muddat ijod qilmadik, oz muddat ishlamadik. 2 yilga yaqin birga ijod qildik. Oson bo'lmadi sizlarning mehringizni qozonish. Katta mehnat, katta ijod bor bu yerda. Bunaqa xayrlashamiz deb o'ylamagandim. To'g'risi, chiroyli ijodni ketidan chiroyli xayrlashuv bo'ladi deb o'ylagandim. Bunaqa bo'lmadi. Lekin mayli, hamma narsa yaxshiligiga. Hammani omadini bersin. Sizlardan iltimos qilib qolardim. Yangi chiqayotgan qizga yomon yozmanglar. Sababi u ham ijodkor. Sinib qolishi mumkin. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Shunaqa. Hammaga rahmat, sizlarga katta rahmat avvalo. Menga bo'lgan ishonchingiz uchun, muhabbatingiz uchun sizni chindan yaxshi ko'raman. Men muhabbatim sizlarga bo'lgan mehrim yana ham ortib ketdi. Bundan keyin sizlar uchun, mana shu mehr, muhabbat uchun men to'xtamayman, ijod qilaman. Yangi-yangi narsalar, yangi-yangi burilishlar qilishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Kuningiz yaxshi o'tsin. Hayit ayyom, barchaga muborak bo'lsin.